Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda qarama-qarshi teleloyihasining navbatdagi soni va biz ikinci qismni boshladik. Navbatdagi start olgan vaqtdan unumli foydalangan holda biz birinci qismni sizlarga eslatib o'tamiz. Eksportchilar uyushmasi hamda Markaziy bank regulyatori va bugungi kunda bizga kelgan ekspertlar bilan birgalikda biz moliya bozorida amalga oshayotgan islohotlar inchunun eksportga ko'maklashish va shu orqali tadbirkorlarni har tomonlama rag'batlantirish nuqtai nazaridan fikr almashayotgan edik. Juda ham to'g'ri Dilshod aka, aynan birinchi qismda faktoring masalasiga juda ham ko'p to'xtaldik va bu borada xalqaro tajribani bizga o'rnak bo'lishi mumkin bo'lgan jihatlar haqida eshitamiz. Avvalambor bu amaliyot haqida qisqacha gapirib bersangiz muhtar aka. Biz Yevropa davlatlari yoki bir rivojlangan davlatlarni chetga qo'yib tursak-da, bizga yaqin bo'lgan Rossiya tajribasini o'rganadigan bo'lsak, bu ayb emas. Rosexim Bank degan banki bor, aynan eksportni rag'batlantirish uchun mas'ul bo'lgan bank. Bu bankki qoshida o'zini Exar degan sug'urta kompaniyasi bor. Exar degan kompaniyani sug'urta polisini banklar uni 100% qabul qiladi. Endi biz bir qandolatchi fabrikaga Rossiyani qandolat moyi kompaniyasidan mahsulot sotib olyapmiz. Biz nima qildik? Rosexim bankga yoki boshqa bankka murojaat qildik. Ular o'zini bankini bizga berdi. Eksportyor kompaniyani biz aytdik, biz pul to'lamaymiz. Biz 6 oydan keyin pulini to'laymiz mahsulotni dedik. Bo'pti, bo'lmasam dedi, bizga Exar'ni sug'urta polisi kerak dedi. Biz Exar'ga murojaat qildik. Exar bizni tashkilotimizni o'sha ma'lumotlarni o'rganib chiqdi. Bizdan hech qanaqa ta'minot so'ramadi. Faqat buxgalteriyaskiy bizani hisobotlarimizni tekshirdi dedi. Aytdiki, biz sizlarga dedi 5 million dollargacha limit beramiz dedi. Birinchi martada 5 million dollar limit beramiz. Siz 5 million dollargacha ushbu korxonadan mahsulot sotib olishingiz mumkin. Sug'urta polisini oldik, borib o'sha ishlab chiqaruvchiga topshirdik. Bizga mahsulot jo'natishni boshladi. Ishlab chiqaruvchidan so'rayapmiz. Sug'urta kompaniyasiga nechta pul to'lading desa, biz 1.25% pul to'ladik. Shuning uchun senga dedi, bizga o'sha mahsulotining ustiga o'sha ma'lum bir qismini ozgina bilinar bilinmas qimmat qilib qo'ydik dedi. İşleş mekanizmini ko'ryapsizmi? Biz oldin o'sha fabrikadan oyiga bir vagon olayotgan bo'lsak, hozir misol uchun 10 vagon bemalol olyapmiz va uni pulini 6 oydan keyin to'layapmiz. Demak, mana shu amaliyotni O'zbekistonga joriy qilishni taklif qilyapsiz. Bizda shunaqa sharoit bormi? 6 oyda 14 ta sug'urta kompaniyasi eksport va eksportga qo'llab-quvvatlash mexanizmini ishlatgan holda sug'urta majburiyatlari 716 trillion so'mlik majburiyat olgan. Ya'ni o'sha eksportni qo'llab-quvvatlash maqsadida sug'urta polislari eksportyorlarga sug'urta majburiyatlari olingan polislar taqdim etilgan. Bu bo'yicha Moskvaga borganmiz, Exar faoliyatini o'rganganmiz, davlat delegatsiyasi tarkibida. Bu masalani joriy qilish uchun harakatlar boshlangan. Hozir O'zbekinvest kompaniyasini MVT qoshiga o'tkazib, shu jarayon ketmoqda. Ha, demak boshlangan. Boshlangan jarayon, yaqinda yana yangi qarorlar qabul qilindi shu soha bo'yicha. Bittasi to'liq eksport sug'urtasini o'zgartirdi. Butunlay boshqa mexanizmlar qabul qilindi. Eksportyorlarga va banklarga moliyalashtiruvchi tashkilotlarga o'tdi. Faqat bank emas, lizing tashkilotlari ham bor, investor ham bor. Ularga ham sug'urta himoyasini taqdim etish nazarda tutildi. Ikkinchi qaror bilan eksportyorlarga davlat tomonidan ko'mak berish boshlandi. Ya'ni sug'urta mukofotlarini 1%gacha eksportni rag'batlantirish agentligi qoplab beradigan bo'ldi. Tushunarli, endi mana orada tanaffus paytida bir savol bo'ldi. Men o'zimga ham shaxsan qiziq, aynan eksportchilarimiz bankdan boshqa moliyalashtirish resursini qidirsa bo'lmaydimi dedilar. Ishtirokchilarimiz ko'pchiliklarida menimcha shunday savol tug'ilgan bo'lishi tabiiy. Savolimizni O'zbekiston eksportchilar uyushmasini qoshida investitsion o'sha g'arb mamlakatlarini tajribasidan o'rganib chiqib biz moliya tashkilotiga litsenziyani oldik. Bu nima degani? Ya'ni to'g'ridan to'g'ri chet ellik investorlarni mablag'larini jalb qilgan holda eksportyor kompaniyalarni diskaunt yoki fakturing tizimida moliyalashtirish bo'yicha biz ishlarni boshlab yubordik. Hozir test rejimida ishlayapmiz. Bu oddiy, sodda tizim bo'ladi, xudo xolasa. Boshlanish mana test rejimida chet ellik o'sha tadbirkorlar 5 million dollar pul tikishga
hozir bizga rozilik bildirishgan. Biz ularni hujjatlarini o'rganish va uni tatbiq qilish, moliyalashtirish tizimlarini hozir joriy qilyapmiz. Unda men bitta narsani aytishim mumkin bo'ladi. O'sha boyiga aytayotgan har xil to'siqlar, qanaqadir regulirovkalar, qiyinchiliklar o'tdi bo'lmaydi. Chunki bu yerda nima asosiy rol o'ynaydi desa, biz eksport qilayotgan deylik Rossiyani X5 degan kompaniyasi bor. U kompaniyani 17,5 mingta do'koni bor. Ularga hech qanaqa ta'minot, bir sug'urta, hech narsa kerak emas uning uchun. Nimaga desa, biz 100% uverimiz. Ishonchli hamkor demoqchisiz. Unga berilgan molga nisbatan pulni aytilgan muddatda o'tkazib berishadi degan. 100%. Demak, garov ham bo'lmaydi. Garov bo'lmaydi debdi. Endi hozir biz studiyaga murojaat qilamiz. Keyin mana shu tizimni ishga tushirayotgan mutaxassislar bilan alohida suhbatlashamiz. Mana bank xodimlariga ozgina e'tirozim bor edi. Korxona 2009 yildan beri kredit olamiz, katta liniyalar olganmiz, IKRCS liniyasi, FMO liniyasi, bank xodimlari yaxshi biladi buni, kichkina kreditlardan tashqari. Vaqtida to'langan yaxshi kredit tarixiga ega korxonamiz. Shunaqa bo'lishiga qaramasdan, mana 2020 yilda pandemiya munosabati bilan ozgina to'lashga bitta biz emas, ko'p korxonalarni olingan kreditni o'z vaqtida to'lash muammosi paydo bo'ldi. Protsentlarni to'lashi bank 13% valyutni kreditimizni 16 qildi. 22% 20 bilan 22% summavoy kreditimizni so'mda olingan kreditni 26% qilib to'layapmiz. Va penya hattoki 2 oyga penya olindi. Prezident qarori bor. Menimcha hech qanaqa penya olinish kerak emas edi. Shu prolongatsiyani bo'lganining hisobiga. 2 oylik penyadan keyin bizani yozgan xatlarimiz, e'tirozlarimizni qabul qilgan holda penya to'xtatildi, lekin foiz darajasi ko'tarildi. Ikkinchi masala banka mana 2009 yildan beri men murojaat qilayotgan bo'lsak, katta liniyalar olgan bo'lsak, banka borganda biznes plan bir 3-mi 4-chi bo'lib so'raladi. Birinchi so'raladigan narsa garov. Bir oyda berilgan kredit yo'q. Tijorat bankini klientimiz ikkita tijorat bankida. Bir oyda hech qachon bo'lmagan. Hamma tadbirkorlar biladi. Bu kamida 2 oyda bo'lsa, biz xo'p deymiz. Keyin notarius muammosi bo'ladi. Juda qiyinchilik bilan olinadi kredit eksportga, oddiyga, siryoga, oborudovaniyaga. Biz 627 ming dollarli oborudovaniya olib kirganmiz. Bitta oborudovaniyamiz. Men bitta kreditimni aytibman. Hech qachon tezlik bilan tadbirkorga yordam bilan bo'lmagan. Qandaydir tushunmovchilik bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki foizni bank o'z-o'zidan o'zgartirish huquqiga ega emas. O'rtada shartnoma munosabat bor. Kredit shartnoma rasmiylashtirildi, ikkala taraf unga qo'l qo'ydi, imzo qo'yildi, bo'ldi. O'sha doirasida ish amalga oshiriladi. Undan chetga chiqa olmaydi. Agar bir taraflama o'zgartirish huquqiga ega emas demoqchiman-da, shartnoma munosabatda. Agar ikkala taraf kelishsa, qo'shimcha kelishuv demak rasmiylashtirish mumkin. O'shanga asosan o'zgartirilishi mumkin. Mana shunday holatda tadbirkorimiz nima qilishlari kerak? Agar tadbirkor birinchi navbatda bankga o'ziga murojaat qilish kerak. Bank buni o'rganib, o'zi murojaat qilgandan keyin o'sha xat ko'rinishda javob beradi. Agar shundan ham qoniqmaydigan bo'lsa, yuqori turuvchi mana Markaziy bank bor. Markaziy bankga murojaat qiling. Markaziy bank regulyatorga. Agar u ham yordam bermasa, keyin bo'lsa, mana endi o'sha joyi bor. O'sha qonunga asosan shartnoma munosabatdagi nizolarni sud orqali iqtisodiy sudga berilib, iqtisodiy sudning qaroriga asosan keyingi demak bosqich amalga oshiriladi. Bu gap hozir aniqlashtirishim kerak. Yangi kredit olgansiz, boy valyutada deylik 10% olganman demoqchisiz 20 yilda. Yo'q, mana 13%dan. 20 yilda 13% olib, pandemiya vaqtida 15% va 1% shtraf bilan 16%ga aylandi u. Summavoy kreditimiz 26%ga aylandi. Shu ma'lumotni hisobga olgan holda men javobni aytmoqchiman. Hurmatli bank xodimi, u bir yoqlama emas, lekin bizani shunga majbur qilishdi. Zavod ishlash kerak, ishchilar oylik olish kerak. Men mahsulotimni importni qabul qilib olishim kerak mahsulot olishim uchun. Xat bilan bir necha marotaba murojaat qilganmiz, oxiri shunga keldiki, ana o'sha narsaga rozi bo'ldi, chunki bankka mijoziman. Penya ruxsatsiz olindi pandemiya vaqtida. Bu bo'yicha o'sha penya masalasini alohida ko'rib chiqamiz, lekin 8%likni eshitmadim deyapsiz, lekin siz aprelda olgansiz kredit, to'g'rimi? Ha, fevral ekan. Endi qarang. Markaziy bank iyun oyida o'zini boshqaruv yig'ilishini o'tkazib, bevosita o'sha yangi bir instrumentlar joriy qila boshladiki, bu maqbul foiz, ya'ni oqilona foizlar siyosatini yurita boshladi. U iyuldan boshlab joriy qilina boshladi. Bank o'zi ko'rib chiqadi, lekin shunda ham bankka hech qanaqa cheklov qo'yilmagan. Masalan, 8% dan berasan, yoki 7% dan berasan, yoki
10% geçe biraz neden çöklüyor yok. Xohlagan foizda beradi. 8% geçe bo'lgan foizda hiç qanaqa banka qo'shimcha talablar qo'yilmaydi. Rezerv yok başka normativlar bo'yicha hiç qanaqa talablar qo'yilmaydi. Çünkü bank sizga kredit ajratyapti mi? Sizni riskingiz baholab, o'ziga yarasha komitetning qarori bilan sizga foiz belgilaydi. Shundan kelib chiqqan holda rezerv yaratishga ham o'zi rozi bo'ladi. Markaziy bank bu banklarga tavsiya beravishda o'sha qisqa muddatli ko'rib chiqish tartibini ishlab, kredit siyosatini amalga oshirishda bir tavsiya sifatida beradi. Lekin uni qaysidir loyihani o'zini spetsifikasidan kelib chiqib, mana shuncha muddatda ko'rasan degan bir qanaqadir cheklovlar joriy qilmaydi. Chunki har birta bank o'zining kredit siyosati, riskni baholash tizimi va boshqa bir shlanmalari bor. O'shalarda siyosat bor o'ziga xos. O'shalardan kelib chiqqan holda baholar sizga masalan o'zining fikrini beradi. Qaysidir hujjatlaringizda bir aniqlashtirish kerak bo'ladi. Siz o'ziga bergan qarordan keyin qo'shimcha hujjatlarni yig'ib kelishingizga vaqt ketishi mumkin notariusga to'g'rilash uchun. Shuni aytadilar. O'z-o'zidan tadbirkorlarni kredit olishdagi muammolarga yetib keldik. Ben şahsen özüm hem korxonamga kredit olganman. Juda ham mantiqsiz narsalar bor. Mesela biznes planı tuzuş bo'yicha ko'pchilik biladi bu rasmiyatchilik. Hiç kaçan tadbirkorni o'zi tuzmaydi. Bank xodimi tuzadi yoki boshqa yonlangan. Keyin ko'chmas mulki baholash juda katta xarajatlar talab qiladi. Notariusni eslatdilar. Foizga keladigan bo'lsak, juda ham yuqori foizda. Endi albatta sizlarning argumentingizlar bor. Bu qarta moliyalashtirish stavkalari bilan bog'liq degan. Lekin biz bilamiz 2016-yilgacha 9% bo'lgan qayta moliyalashtirish stavkasi va holanki o'sha paytda inflyatsiya darajasi juda yuqori bo'lgan va shu narsani sizlarni fikringiz bo'yicha inflyatsiyani jilovlashga ta'sir qiladi deyapsizlar, lekin men tushunmayman. Qanaqa qilib pulni olayotgan kreditingizni pulini ko'proq to'laganingizni hisobiga kredit jilovlanishi mumkin. Qaytanga narx-navoni oshishiga ta'sir qiladi bu. Mana kechagina 1%ga sizlarni nima tavsiyalar bilan tushirildi 15%ga tushirildi, to'g'rimi? Ana o'sha bu yerda ham xuddi o'sha inflyatsiyani jilovlashni asoslab turib, ya'ni birinchi galda ham shuni xizmatni keltirgansizlar oshirish sababini. Bu gal ham tushirganda ham shuni jilovlash argumentini keltirgansizlar. Yana bitta qo'shimcha, umuman kreditlarni o'zi 26 dedingizmi? 26%. Bu tadbirkorlarga ancha qiyinchilik yaratadi. Hozirgi paytda aytayotgan inflyatsiyani targ'itlash tizimini ishlashi bevosita o'sha tadbirkorlik subyektlari bilan ham inflyatsion kutilmalar yoki aholida bo'layotgan inflyatsion kutilma va shuni ijtimoiy indekslari boshqa ko'rsatkichlar asosida va bevosita boshqa hamkor davlatlardagi valyuta tebranishlari shunga qarab bu narsani inflyatsiya kutilmalari asosida O'zbekistondagi inflyatsiya darajasi baholanib boriladi. Bu o'z-o'zidan osmondan olib olinadigan narsalar emas. Ko'pincha kreditlarni juda ham ko'p berib yuborishi e'tiroz inflyatsiya o'sib ketmasligi uchun asos keltiriladi, lekin aynan eksportchilarda chetga eksport mahsulot qilishi hisobiga valyuta kirib kelishini hisobiga bu qaytanga inflyatsiyani jilovlashga ta'sir qiladi. Eksportyor hozir uskunasi bor, binosi bor, ishchisi bor, faqat mablag'i yo'q. Unga faqat qancha mablag' kirsa, shuncha ko'p mahsulot chiqib ketadi. To'g'ri, moliya o'zini nimasini qo'yar ekan, bank o'zini qo'yar ekan, lekin eksportyorlarni qo'llab-quvvatlash uchun yangi liniyalar juda tashqarida banklar sizlar bilan hamkorlik qilishga O'zbekiston ochilganiga xursand bo'lib intilayotganini biz bilamiz. Nimaga shu kredit liniyalarini tanlab, arzonrog'ini, ishonchlirog'ini, ko'prog'ini siz riskda emassiz, u bank risk qilyapti. Shuning uchun ko'proq jalb qilib turib, shu yangi pasaytirilgan aynan eksportyorlarga yo'naltirilgan liniyalarni tashkil qilish imkoniyati nimaga yo'q? Hozir bu yerda asosiy masala bankni moliyalashtirish bo'lib qolyapti. Lekin tadbirkorlarni moliyalashtirish bo'yicha bizda boshqa raqobatchi instrument rivojlanmagan. O'shaning uchun hamma nima desam ekan, nagruzka bankka tushyapti. Agar bizda o'sha fond bozori rivojlanadigan bo'lsa, o'sha eksportyorimiz ham o'zini obligatsiyasini chiqaradi, uni aksiyasini chiqaradi. Qo'shimcha kapital jalb qila oladi. Agar boshqa instrument rivojlangan taqdirdagini, siz o'sha bankki marjasi ham tushib boradi. Tag'in bitta savolingizga javob, 1.5%, 2% dan liniyali jalb qilinyapti deysiz. Lekin oddiy holatda o'zimizni, davlatimizni suveren obligatsiyasini chiqardik. Chiqarganimizda ham o'shani foizini ko'rsangiz, u ham 5.5-6%. Oddiy sanoat qurilish banki ham chiqardi obligatsiya. U ham joylashtirilgan bo'lsa 5.5-6% dan joylashtirilyapti. Qanaqa qilib 1.5% dan jalb qilinish mumkin? Siz ko'proq ikkinchi tomondan tag'in bitta aytyapsiz. Qancha mana qayta moliyalashtirish stavkasiga bog'layapsiz? Qayta moliyalashtirish stavkasi bo'yicha oddiy nazariyada ham Fisher formulasi bor. Qancha pul massasi oshib borsa, inflyatsiya shuncha oshib boradi. Agar shunga yarasha tovar chiqmasa.
Bank kredit bergani bilan shunga yarasha tovaran bo'lish kerak. Fikringizga qisman qo'shilaman, lekin mana venture fondlarni rivojlantirish masalasi qo'yildi, hattoki bu oliy majlisda ham tasdiqdan o'tdi adashmasam, lekin hech kim bu narsada qimirlayotgani yo'q. Bundan tashqari crowdfunding degan bir tizim bor. Ya'ni biz hozir faqatgina bankga kreditlash, moliyalashtirishga qarab qolganmiz. Birinchi bo'lib bunga alternativa shaklida biz shu investitsion fondni tashkil qildik. Endi mana aytayotgan mexanizmlarni, venture fondlari va boshqalarini qaysidir bir nufuzli tashkilot, bu davlat tashkiloti bo'ladimi, nodavlat tashkiloti bo'ladimi, o'zini zimmasiga olib harakat qilmasa bu ishlamaydi. Chunki tashabbus zo'r, taklif zo'r, buni amalga oshiradigan bir institut bo'lishi. Bobirakinchi moliyalashtirishni o'rgatishimiz uchun menimcha uje maktabdan boshlashimiz kerak. Faqat bank emas, boshqa tadbirkorga ham mukobil instrumentlardan foydalanish. Mukobil instrument. To'g'rimi? Masalan, kreditimizni 16%dan bo'ladigan bo'lsa, men obligatsiya chiqarsam, unga qancha to'layman? Muqobil instrument bo'lgandan keyin, raqobat bo'lgandan keyin har doim foiz kamayadi. Ana endi shu yerda bizda xorijiy tajriba va mana shu narsani amaliyotga joriy etish nuqtai nazaridan ham amaliy, ham nazariy fikr bor. Marhamat. Xalqaro praktikada bank o'zini kapitali bir orqali moliyalashtirish eng oxirgi chora hisoblanadi. Ya'ni eng birinchi bank mijozni o'rganib, uni ishini, uni faoliyatini o'rganib optimallashtirishga harakat qiladi. Xalqaro praktikada cash management deyiladi, cash pooling, endi uni ko'plab ko'rinishlari bor. Bu yerda bankdan kapital talab qilinmaydi. Asosiy talab qilinadigan narsa mijozni ish faoliyatini o'rganib, mijoz nuqtai nazaridan kelib chiqib, unga o'shanga kerakli bo'lgan, masalan, men overdraft qildim, men hammaga overdraft sotaman degan narsa yo'q. Mijozga nima kerak? Eksportyorga nima kerak? Balkim kreditni o'zi kerak emasdi, balkim qanaqadir o'sha supply chain management bor. Mana shu taraflarni oldi o'rganilsa, balkim o'sha kreditga bo'lgan talabni o'zi kamayadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana bu tadbirkor opamizni holatlarida to'g'ri proyektni finansirovani moliyalashtirish oson ish emas. Lekin xalqaro tajribada yoki xalqaro miqyosda faoliyat yuritadigan banklarda bunga yechim bor. Bu bridge financing deyiladi. Ya'ni tadbirkor allaqachon ishlab turdi, ish faoliyatini boshlagan, aylama mablag'lari bor, o'ziga yarasha daromadi bor. O'shandan kelib chiqqan holda garov ta'minotisiz qisqa muddatli kredit berish mumkin. Tadbirkor o'zini ishini boshlaversa, loyiha moliyalashtirish kelganida bu o'z-o'zidan nima chiqib ketadi. Endi qarang, Hayajon aka, siz rahbarlik qilayotgan O'zeksim Capital investitsion loyihasi qanday va qachondan ishlaydi? O'zeksim Capital bu uyushma qoshidagi ochgan tashabbusimiz. Bu asosan eksportyorlarga moliyaviy masalalarda o'zlarini eksport-import faoliyatlariga yordam berish mo'ljallaganmiz. Biza mahalliy banklar bilan raqobat qilish niyatim yo'q. Biza qilmoqchi bo'lgan ishimiz bu chet eldan sarmoyadorlarni to'g'ridan to'g'ri olib kelib, O'zbekistondagi eksport faoliyatini qo'llab-quvvatlashda, moliyalashtirishda ishtirok etish. Qo'shimcha, demak, muqobil instrumentlardan biri. Eksportchilarimiz mana shunday moliyalashtirish tizimidan qachondan foydalanishlari mumkin? Bu hozir ishlarimiz yo'lga qo'yish jarayondamiz. Bizaga qiziqish bildirgan, O'zbekiston bozoriga umuman olgan, O'zbekistonni tashqi iqtisodiy faoliyatini moliyalashtirishga ishtirok etishni istagan investorlarimiz ko'p, bundan biz juda xursandmiz. Faqat biz ularni due diligence deydi. Investorning kimligi, pulning asosiy qayerdan kelayotganligi va qanaqa ketayotganligi. Biz o'zimiz tarafdan ham moliyaviy texnologiyalarga asoslangan platformamizni ularga prezentatsiya qilib, ko'rsatib, tushuntirib berish jarayondamiz hozir. Hayotjon aka, endi yuqorida siz aytdingiz, menimcha bu yerdagi ekspertlar ham to'g'ri tushunishdi. Bank bilan mijoz o'rtasida bo'layotgan voqealikda birinchi murojaatingizda sizga moliyaviy ko'mak berilmasligi mumkin, xorijiy tajriba nuqtai nazaridan. Lekin biz hozirgi tadbirkorlarga yondashganimizda bo'lsak, bankka kelib, hozir menga tadbir misol uchun berasan kredit deyapti. Mana shu narsani biz to'g'ri tushuntira oladigan vaqt qachon keladi? Qaysiki harqatda shu instrumentdan oqlonib foydalanish orqali kechirasiz 34 milliondan ziyodroq aholi hammasi biznesmen bo'lib keta olmaydi. O'sha o'quvi bor, harqatda foyda olib kelgan keyin bir narsa bank bir emas bir necha marotaba kuyganki, shunaqa talablarni qo'ygandir. Xalqaro tajribada bank xizmatlarini taklif qilishda mijozga mijoz nuqtai nazaridan kelib chiqish bu birinchi tarafi. Bank xayriya tashkiloti emas. Ikkinchi tarafida bankni o'zini shu oldida turgan loyihani yoki moliyalashtirish imkoniyatini risk nuqtai nazaridan to'g'ri baholash. Aytdilar, to'g'ri, mana sug'urtani garov sifatida olib qamoldan qilish mumkin, ishlatish mumkin, moliyalashtirishda ishlatish mumkin. Lekin bu yerda gap narxda ketyapti. Birinchidan sug'urtani o'zini premium bor, u bepul emas. Ikkinchidan moliyalashtirishni o'zini stavkasi bor, kredit olish jarayonini o'zini xarajatlari bor. Bularni hammasini baholab bilish kerak. Shuni foizini aytsin, qancha yo'q bo'lib ketgan.
Yani mesela çünkü yıl devamında neç faizi noto'g'ri, ya'ni qaytarilmadi. Qaytmaydigan umumiy summaga to'xtalmaymiz, lekin umuman bank tizimida shunaqa indikator, ko'rsatkich borki, NPL deyiladi, non performing loans. Bugungi kunda ushbu ko'rsatkich 2.4% tashkil etadi. Ya'ni umumiy kreditlar berganlar ichida muammoli bo'lgan, ya'ni 90 kundan oshib qaytarilmaganlarning ulushi 2.4% tashkil etadi. Pandemiya sabab ushbu ko'rsatkich oshishi ham kutilyapti. Bu borada Markaziy bank boshchiligida o'sha umuman bank tizimi doirasida zaruriy choralar ko'rib olyapti. Ya'ni qanaqa? Pandemiya payti 1-oktyabrgacha to'lov muddati uzaytirilgan kreditlar boradi. Bular miqdori 26,5 trillion so'mni tashkil etgan. Va ushbu borada sekin-sekin masalan pandemiya payti faoliyat to'xtab qolgan yo asta-sekinlik bilan ularning faoliyati tiklanayotgan korxonalar soni kamayishi bilan ushbu ulush ham kamayishi mumkin, ham yana masalan karantin choralari joriy etilib, qanaqadir tashqi xavf-xatarlar endi bilmaymiz. Bu inqiroz hech bir oldingi bo'lgan inqirozlarga o'xshamagan tarzda hisob-kitob qilinmagan kutilmagan ham shunaqa bo'layapti, uchun ushbu indikator ko'rsatkichni oshishi ham kutilishi mumkin. Umuman olganda bank tizimidagi normalar jihatdan, xavf-xatarlar jihatdan bu normal holat hisoblanadi. Rahmat, o'zingiz tasdiqladingiz. Umumiy kreditlarni bor yo'g'i 2.4%gina muammoli kreditlar. Qolganida hech qanaqa muammo yo'q, ya'ni tizim ishlayapti. Endi men ochiqni aytaman, banker bilan o'tirib gaplashyapmiz. U ham tasdiqladi, 2.4 dedi. Nimaga berolmaysizlar? Risk kam ekan qaytarish bo'yicha desa, o'ylab aytadiki, regulyator, Markaziy bank bizaga o'sha ta'minotsiz kredit berishni taqiqlagan. Biz o'zimizcha to'xtang, javob. Olim aka, shunday gap bormi? Taqiqlash emas, bu riskga asoslangan nazoratni o'sha amalga oshiradi Markaziy bank tomonidan. Ta'minoti agar yetarli darajada o'sha likvidli bo'lmayotgan bo'lsa, riskka tortilgan aktivlari qayta hisoblanishga olib keladi. Bu faqat Markaziy bank nuqtai nazaridan emas, balki chetel o'sha hamkorlari, xorijiy kreditlarni berayotganlar yoki investitsiya kiritayotgan banklar bo'lishi mumkin. O'shalar ham bu narsaga qaraydi. Shu jihatdan bu eng asosiy bilvosita instrumentki bankni sog'lom faoliyat yuritishga bir omil bo'ladi. Bitta misol aytamanda, bu bankirlarni gap. Mana men misolchi mahsulot ishlab chiqardim. Bankir ta'minotsiz menga moliya bermayapti. Men aytaman, xo'p, ta'minotsiz bermayapsan, lekin meni qo'limda ishlab chiqargan mahsulotim turibdi. Ya'ni skladimda mahsulot bor. Shuni ta'minot sifatida qo'ysam, mayli, yarmiga shuni qabul qilgan 100 ming dollarlikni 50 ming dollarlik qabul qilganda qolganiga strahovkani qo'yaman deyman. Desam, u aytadi, men jon deb qabul qilaman buni, lekin qonunchilikda bu narsa ko'rsatilmagan. Asoslimi bu gap? Unaqa narsa yo'q, lekin tovarni olamiz, o'sha narxidan 30% qilib olamiz. 30%. Sizlarning o'zingizgacha bu masalada umumiy garov qiymatini 30%gacha o'sha tovarni qabul qila olamiz. Tijorat bankimiz ham hozir to'g'ri aytyaptilar, lekin uni belgilangan bir 30% da olamiz yoki 35% da olamiz degan qanaqadir ko'rsatkich normativ yo'q. Tijorat banki o'zini boyaga aytganimda, yuqorida aytganimda risk management asosida qo'yilgan masalan normativlarni bajarish maqsadi o'zini ichki kredit siyosatiga kelib chiqib, agarki o'sha mahsulotning likvidligiga ishongan holda qaror qabul qilsa, albatta olishi mumkin. Hech qila olmaymiz-da, gap shunda. Qog'ozda bor. Yo'q, endi masalan qarang, faqatgina bank emas, sug'urta kompaniyalari ham o'sha skladdagi bo'lgan mahsulotga masalan strahovoy polisini beradi, o'sha premiyasini berib 50% deymizmi, har xil bankda alohida, ya'ni alternativ instrumentlar orqali ham o'sha mablag'larga erishish mumkin. Kuniga 5-6 savol keladi. Ya'ni eksportyorlarni moliyalashtirish bo'yicha-da Rossiyada X5, Petrovichka degan magazinlar bor. O'sha 1000-1000dan oshi ularni do'konlari. Ular oziq-ovqat mahsulotlariga O'zbekistondan eksport qilsak, oziq-ovqat mahsulotlari uchun 30 kungacha limit oladi-da, 30 kundan keyin pulini tashlab beraman deydi. Trikotaj mahsulotlariga 60 kungacha срок bergin deydi. Keyin tashlab beraman pulini deydi. Shuni moliyalashtirishda men bankdan so'ramoqchi edimki, tarmoq supermarketlarni o'rganib, qanaqadir qog'oz bersa, mamyodiga eksport qilayotgan odamlarni moliyalashtirish bersa bo'lmaydimi? Agarda masalan eksport faoliyatini yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan korxonalarimiz ushbu xalqaro joriy operatsiyalar bo'yicha valyuta operatsiya amalga oshirish istagida bo'lsalar, bu bo'yicha hech qanaqa cheklov hozirgi kunda bank tizimida umuman yo'q. Marhamat, bizda yo'q, tekshira olmaymiz. Bizlarda har xil qaror loyihalari kelib turadi. Eksportyorlarni ham qo'llab-quvvatlash bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasi Investitsiyalar tashqi savdo vazirligida tomonidan berilgan. Unda bizlar taklif sifatida ular ko'zda tutmagan qo'shimcha bir taklif berganmiz. Yangi qaror bilan ikkita tashqi savdo kompaniyasini birlashtirish masalasini ko'ryapti.
Ve ularda yangi faoliyat ko'lamlarini o'sha eksportni qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir qo'shib yangilash rejasi turibdi. Shunda bizlar qo'yganmizki, mahalliy tadbirkorlik subyektlari ular tomonidan mustaqil ravishda o'z mahsulotlarini masalan eksport qilgan bo'lishi mumkin yoki tovar xomashyo birjasida mahalliy rejada sotgan bo'lishi mumkin xorijiy valyutada yoki milliy valyutada. Uni masalan debitor qarzdorligini o'sha bo'yicha olinishi kutilayotgan to'lovlarni faktoring yoki boshqa imtiyozli instrumentlar orqali milliy valyutada qoplab berish taklifi bilan chiqamiz. Ya'ni o'sha yangi Uz Intertrade degan bir kompaniya tashkil qilmoqchi, o'shanga bir taklif sifatida berganmiz. Mana shu sohada boyagidek eksport teorikaga qiladimi, boshqa qiladimi? Mana shunaqa muddatli bir instrument sifatida qo'llash mumkin bo'ladi. Banklarning asosiy bir-bir bilan raqobat yo'qligi, bir xil bo'lib qolganligi mahsulotlarini sababi davlat ulushini yuqoriligi deb o'ylayman. Davlat ulushini kamaytirishga hozir strategiya ishlab chiqqan banklar, o'sha strategiya asosida ulush kamaytirilsa, xususiylashtirilsa, o'shanda menimcha banklar boshqacha ishlash boshlaydi. Yangi instrumentlarni joriy qilish nuqtai nazaridan manfaatdorlik paydo bo'ladi, to'g'rimi? Institutsional o'zgarishlar bo'ladi. Institutsional o'zgartirish kiritgandan so'ng qarash, o'ylash, fikrlash va biznes buxgalteriya o'zgacha bo'ladi. Faktoring tashkilotlari masalasida nima qilinyapti? Hozirgi kunda yaqinda qo'yildi, nobank kredit tashkilotlari to'g'risida qonun loyihasi qo'yilgan. Ana shu qonun loyihasida alohida band bilan ketyapti. Faktoring bilan shug'ullanadigan yuridik shaxslar tashkil qilinadi. Bevosita Markaziy bankning nazorati ostida. Butun dunyoda faktoring va discounting bular bank litsenziyasi talab qilinadigan faoliyat emas. O'zbekistonda bu borada bu yo'nalishda qanaqa o'zgarishlar yoki erkinlashtirishlar kutilyapti yoki ko'zda tutilgan agar bo'lsa. Keling, mana shu savolingizga javobni xulosa o'rnida olsak va hammaga navbat beriladi. Ko'rsatuvimiz chunki o'z yakuniga yetdi. Xulosalovchi fikringiz. Umuman olganda, Markaziy bank ko'pgina o'sha xalqaro moliya tashkilotlari, Jahon banki, AFI deyiladi ingliz tilida, Agency for Financial Inclusion, ya'ni moliyaviy ommaboblikni oshirish bo'yicha xalqaro agentlik, boshqa xalqaro tashkilotlar bilan umuman moliya bozorini rivojlantirish bo'yicha yaqindan hamkorlik qilib, islohotlar qilish mumkinligi bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Bevosita ulardan ham mana shunaqa yo'nalishlarda faktoring yoki boshqa instrumentlar bo'yicha takliflar kelib tushmoqda. Uni hali o'rganish jarayonidamiz. Bu islohotlar bosqichma-bosqich amalga oshirilishi bevosita moliya bozorligini barqaror rivojlanishini bir asosiy omillaridan deb hisoblanadi. Shuning uchun uni birdaniga hamma narsani erkinlashtirish emas, balki imkoniyat darajasida va hisob-kitob asosida qilinadigan narsa. Sug'urtaga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda umumiy sug'urta sohasida 28 ta sug'urta kompaniyasi faoliyat olib boryapti. Har biri o'sha eksportchilarga taalluqli sug'urta polislarini taklif qilishmoqda. Vositalar, ya'ni instrumentlar bor sug'urta polisi va o'ziga yarasha imtiyozlar ham bor. Mana davlat tomonidan o'sha sug'urta to'lovini, ya'ni sug'urta premiyasini davlat tomonidan qoplab beriladigan imtiyozlar ham berilgan. Ya'ni eksportchilar sug'urta kompaniyalarga murojaat qilib va banklar bilan birga ishlasa, menimcha muammolar hal bo'ladi. Aytib o'tmoqchiman, hozir endi bitta faktoring emas, misol uchun akkreditiv yo'li bor. O'sha eksportyorga o'sha xomashyoni vaqtincha olib turish uchun yoki bank kafolati bor. O'sha pulni ishlatmasdan turib bitta qog'oz bilan xomashyoni olib ishlatib turishi mumkin. Lekin u misol uchun tadbirkor, menga mana bu instrument kerak, mana bunaqa instrument bor ekan deb bu ham izlanishi kerak o'zi ham. Hozirgi pandemiya sharoitida eksportni, iqtisodiyotni o'ziga xos drayveri bo'lganligini e'tiborga olib va pandemiya paytida eksportimizni 18%ga tushib ketganligini inobatga olib, eksportga aloqador barcha ishtirokchilar, davlat idoralari, tadbirkorlar va boshqa mutasaddi tashkilotlarni biz eksportni oldingi darajada, balki undan ham yuqori bo'lishiga barchamiz jipslashib harakat qilishimizni iltimos qilib so'rab qolardim. Bu chaqiriq desam ham bo'ladi, to'g'rimi? Chaqiriq. Marhamat. Uyushmamizning a'zolarini qo'llab-quvvatlash maqsadida bank moliya tizimi beqiyos o'rin egallashini eslatib yana o'tmoqchi edik. Bundan tashqari mana hozir eksportchilar uyushmasining tarkibida O'zekzim Capital degan investitsion kompaniya tashkillashtirilganidan ham juda ham mamnun bo'lganmiz. Bu narsa o'ylaymanki, O'zbekistonimizning taraqqiyoti uchun o'zlarini ishlab chiqaruvchilarimizni yana ham ko'proq mahsulot yetishtirib berishdi, ularni eksport qilishda uzluksiz ta'minlanishiga umid qilamiz. Biz hozir qarama-qarshi turganimiz bilan maqsadimiz bitta. Davlatimizning rivoji, xalqimizning farovonligi, eksportyorlarni va tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash. Shuning uchun sizlarning bo'lgan e'tirozingizlar
bizani bo'lgan e'tirozimizni unutamiz. Sizlarni bo'lgan takliflaringizga biz ochiqmiz. Nafaqat hamkorlikka, yordam berishga biz tayyormiz. Eshigimiz ochiq. Faqat bu gap yapta qolib ketish kerak emas. Marhamat. Taklifingiz bo'lsa, biz buni ustida ishlashga tayyormiz. Xalq banki o'sha eksportyor korxonalar agar murojaat qiladigan bo'lsa, bemor murojaat qilishlar mumkinligini va qo'shimcha tarzda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash jamg'armasini o'sha kredit summasi 50%gacha bo'lgan kafillik ostida, kredit foizlariga bo'lgan qo'shimcha kompensatsiyalar ostida kredit mablag'lari shu kungacha ajratib kelinmoqda va bundan keyin ham ajratilishini, demak, taklif etmoqchiman. Ahmad Kotakon, e'tibor berganingiz qarama-qarshi battle show'sining navbatdagi soni bo'ldi. Biz ko'rsatuvimiz orqali qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirmaymiz, balki ularga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Eshitganingizning barchasi ertangi taraqqiyotga xizmat qiladi deb umid qilamiz. Xayr-omon bo'ling.